2024 yilda uyga travertin, granit, qilish narxlari qanchadan deb YouTube'dan poyiz beri qidirgan obunachilarimizga mana yangilik. Travertin yangi marmelin fason va granitni bugun sizlarga usta haqiyu kvadratli ham yo'q qanchaga tushishini batafsil chiroyli videorolik qilamiz. Bemalol o'rnashib olgan holatda videorolikimizni kuzatib borasizlar. Videomiz yoqsa albatta kommentariyga o'z izohingizni qoldirib, bitta like bosib qo'yasizlar. Biz esa videorolikni boshladik. Marmelin fasonimiz va granitimizni bir qator remont qilgan. Ya'ni mana shu uylarda chiroyli qilgan ustakamizni ishlarini ko'rsatamiz va narxlarini batafsil tanishtirib beramiz. Uyingizga mana shunaqangi travertin qilmoqchisiz yoki granit qilmoqchi bo'lsangiz, nomerni ekranga qo'yib qo'yamiz. Asadjon akamiz borib, bemalol chiroyli qilib qilib berishadi. Albatta. Xo'p, birinchi bo'lib tushuntiraylik, bu travertin-a? Ha, bu travertin-da o'sha travertindan chiqqan marmelin fasonimiz. Nima deyiladi bu? Marmelin fason deyiladi. Travertin, marmelin fason, ha? Xo'p. Shu holatga keltirish uchun birinchi devor qanaq holatda bo'lish kerak buni? Bir boshdan nima qilsak? Devorimiz shu holatda bo'lsa yaxshi bo'ladi. Shu holatda. Shu holatda. Yutalamaydimi bu qisqasi? Yo'q. Ishkanish, xomg'ish, shularga bo'lmagan, ha? Qiziq yo'q. Devor tanlamaydi. Devor tanlamaydi. Zaborlarga ham, uylarga ham, xohlagan joyga qilsa bo'ladi, ha? Ketaveradi. Yomg'irda chidamli. Yomg'ir bemalol karcher yuvib yuvaverasiz. Ishqalasa bo'ladi. Bemalol. Jimchik urilgan. Xo'p. Boshidan boshlaylik. Shuvoq holatdan boshlanadi, ha? Shuvoq holatidan bizga topshirsa, gruntovkamiz bor. Gruntovkani berib, XL travintin bo'ladi, XL chaq bo'ladi, XL perlamotor urib beramiz, jimchik. Urib berganda shuvoq holatda keladi. Bemalol qarshi urib. Bo'ldi, men bo'yicha birinchi shuvoq holatda bo'lsa, gruntovka beriladi, XL travintin surtiladi. XL travintin bo'ladi. Shuvoq holatga keltirib, keyin ustida yana XL lak beriladi. XL lak beriladi. Xo'p, lak beriladi. Keyin mana shu holatga keladimi bu? Shu holatga keladi. Shu holatga keladi. Bo'ldi. Mana shu holatga keladi. Va granit. Hozir birinchi o'rinda devor deb bilishadigan bo'lsa, keyin granit. Hamma yo'q o'zlaringdan, ha? Hamma yo'q o'zimizdan. Uydagasi bilan ruxsat qilmaydi. Ha, demak sizlarga telefon qiladi. Ma'lumotlar tushuntiriladi, ha? Albatta. Borasizlar, hamma yo'q o'zlaringdan qilib beriladi. Faqat yotoq bilan shu pitaniyasini qilib berilsa bo'ldi, uzoq joydan bo'lsa. Bo'ldi. Xo'p. Buni yonida chiqarilganlarchi. Nima deydi tegalar? Yonida chiqarilganlarni bularda bular bu holatimiz tayyor bo'lgan bu obyekt emas. O'zi aslida olib berishadi, ustunukasiga berishadi. Mana bunday holatda qilib berishimiz bizning xizmatimiz. Tushunarli. Buni kvadratlari qanchadan? Buni kvadratlari O'zbekiston bo'ylab 8 dollardan 12 dollargacha qilib beryapmiz. Shu marmelin fasonimizda. Xo'p, 8 dollarligi nimaga 8 dollar u? Endi uyni holatiga, uy dizayniga qarab turib, narxnomas kelib chiqaradi. Tushundim. Qaysidir uylar tayyor bo'ladi, qaysidir uylar tayyor bo'lmaydi, tayyorlash kerak. Demak, shu holatda bo'lsa, 8 dollardan qilsa bo'ladimi? Devor tekis bo'lsa bo'ladi. Bo'ldi. Bu yerda qanaqa, demak, bu yerda 8 dollarlik variant shu, ha? Ha, 8 dollar variant shu. Tushuntiryallari hamma yo'q o'zlaringdan olib borasizlar. Hamma o'zimizdan. Trel ko'tar, boshqa ko'tar, hamma o'zimizdan. Tushunarli. Faqat shu yotoq joyi bilan, uzoq joyi bo'lsa yotoq joyi bilan pitaniya ekan. Toshkent deysizmi, Voha deysizmi, O'zbekiston, vodiyni xohlagan joyingiz deysizmi? Borib ish qilib kelishyapti. Bu videolarni to'xtatmasdan bir oyda bitta ikkita qo'yib turibmiz. Nomerni qo'yib qo'yganmiz, chetda turib ham bemalol sakas qilib, ustalardan o'chira topib turib, qildirsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda 15 kun bir oy davomida o'chirayapti. Ha, shunaqa qilinyaptimi? 10 kun, 15 kun shunaqa o'chiriladi. 10 kun, 15 kun atrofida o'chirayot ekan, davom etilyapti ekan. 8 dollarlik ish ko'rib turganlaringdek, travertin marmelin fasoni. Bundan tashqari travertin necha xil fasoni bor o'zi? Travertin fasonlarimiz ko'p, Leonardo fasonlarimiz bor. Anatomda juda ko'p. Endi faqat biz uyda dizaynlarni keltirib chiqaramiz, hamma har xil chiqadi. Ha, demak, hammani ko'rib turib, taklif beramiz uydagasini maslahatlashgan holatda. Taklif beramiz. Tushunarli. Travertinda ham g'ishlilari har xil bo'ladi. Ulardan ham qidirilaveradimi? Albatta. Kimgadir bu yoqmas, lekin 2024 yilda ko'rib turgan bo'lsalar, YouTube tarmoqlarida ham boshqa joyda ham g'ishli u narsalar jindi ozgina modadan qolib, mana shu yangiliklarga o'tilyapti. Bu yil mana shu narsa moda bo'ldi. Bu yil shu. Yildan yilga moda bo'lyapti. Bitta moda bo'lgan narsa uzoq 3 yil, 4 yil turibdi, yana yangilik kiritilyapti. Mana shu holatda yangi marmelin fason ekan. Bu ham o'sha travertindan chiqarilgan. Garantiyasi necha yil ishlangan? Garantiyasi buni 10 yil garantiyasi bor. 5 yil servis xizmati bor. 5 yil servis xizmati. 5 yil servis xizmati. Ishga 10 yil garantiya bor. Ishga 10 yil garantiyasi bor. Bu 10 yilda tugab qoladi degan narsa emas, ha? Tushundim. Bemalol karcher rulib, masalan, bolalar
loy sepishi bor, top tepishi bor. Nimada sachrashi bor? Albatta. Yuvsa bo'ladimi? Albatta, yuvsa bo'ladi. Bemalol qarchi yerda yuvsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Mashinani yuvganda bemalol yuvilaverar ekan. Xo'p, endi granitga o'taylik. Granitimizchi? Granitimizda balandpastligiga qarab turib, mana shu holatimiz 70 ga. 380 mingga bitgan usta puli hamma yo'q. Ha, 380 mingga. 380 mi, 390 mi? Bo'yi necha yerdan buni? 70 buni bo'yi. 70 yerdan bo'lsa, mana shu holatda bitishi 380 ming so'mga usta haqi hamma yo'q bitishi bilan bo'lgan. Buning ichida endi usta haqi deganda hamma yo'q o'zlaringdan bo'ladimi, kelayki hamma? Ha, mana shu holatda pulni narsasi bizdan bo'ladi. Orasida bitonlarni olib beradi. Mana shu holatda sexdan kelishgan holatda qolgan metachudalar. Mana shu granitni o'zi-yu va usta xizmati bepul bo'ladi. Undan tashqari bunga kiritilgan kelayi va o'sha shibyon deydimi? O'shanqalari, toshlarni berishadi. Bo'ldi. Xohlasangiz ularni ham o'zlari bilan gaplashsa bo'ladi, lekin bu yerda qilingani shunaqa ekan, 380 ming so'mga shunaqangi kelishib shu holat bitibdi. Bu granit qaytdi-ku? Bu granitlar Xitoy bular hammasi. Xitoy, hammasi Xitoy. Toshkent, O'zbekiston deyshadi, ular arzon yuradi. Ya, arzon tushadi, lekin ular bo'lmaydi bizga. Xitoy bitadi. U bitni bermaydi. Ha, bu bitni. U O'zbekiston, Toshkent deyshadi, o'sha Toshkent ishidan mana bunaqangi Xitoy ishidagi granit chiqarib bo'lmaydi. Buni ustalar bilishadi, kimdir chiqaryap turganda, lekin bunaqa o'xshamaydi baribir. Xitoy ish, o'sha Xitoyda granitda shu holatda 380 ming. Toshkentda qorasi bo'lmaydi, qop qorasi bo'lmaydi. Bo'lmaydi-a? Yo'q, bo'lmaydi. Va 8 dollardan marmarli fasonimiz. Nimamiz? Marmarli fasonimiz gruntovkasi, XLOY travertini, XLOY laki hamma yo'g'i 10 yil garantiyasi, mana shu holatga kelyapti ekan. Siz xohlagan fasoningizda travertinlar ham qilib beriladi. Uydichilarni aboy xohlaysizmi? Sokilni xohlaysizmi? Granit misol qiziq yo'q. Plitkani hamma yo'lda qilishaveradi. Qisqasi, shu vaqtdan keyingi liboy ishdi. Tunika fond desam, hammasini patklash qilib berishadigan ustalar nomer ekidan qo'yib qo'yganman. Qiynalmasdan bemalol bog'lanib, yoki hozir ustoz tushirmoqchi bo'lmasangiz, narxlarni to'g'risida bilib qo'ymoqchi bo'lsangiz, nomer ekranidagi nomer saqlanib qo'ysangiz, 15-20 kun atrofida oldin bitta telefon qilib ochiratga hozir qo'ysangiz, xohlasa borib ko'rishib, chiroyli qilib o'rnatib berishadi.